Shoxli deraverganimizda bug'doyni eng mayda setkasi, 2 setkasida maydalayapmiz, ko'rgan bo'lsalaring. 2 millimetrda maydalashi. Pashti un bo'lib ketgan. Un. 2 setkamizda juda kam maydadi, lekin bemalol molga sepib beradigan daraja un qiladi. Akalar ko'rganimizda un chiqyapti mana. Faqat to'kiz yaxshi bo'lishi kerak 2 setkada maydalash uchun. Xo'p, hurmatli obunachilar, ko'rgan bo'lsalaring, 2 setkamizda даже uni un bo'lib ketdi. Bemalol molga sepib bersan ham bo'ladi. Juda mayin, xohlasa hazm qiladi. Buni setkamizda ham bu tarafida ham 2 setkasi bor. Un bo'lyapti uni. Qo'lim oppoq un. Kimga shunaqa drabikalar kerak bo'lsa, Qo'qon shahri 4-avtovokzalidamiz. Narxi 4,5 million so'm O'zbekiston bo'yicha ular shahar markazida dastlabki, lekin sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.